Kitob ma'naviyat sarchashmasi. Zulmatlarni yoritguvchi nur, muzlagan qalblarni o'z otash tafti bilan isitib, sog'lom hayot baxsh etguvchi qudratli kuch. Shuning uchun ham ahli donishlar o'z umrlarini kitobdan olgan ilmu zakovatlar bilan charog'on qilib, yuksak ibrat va namuna maktabi darajasiga aylantirganlar. Shuning uchun ham prezidentimiz kitob mutolasini, ayniqsa yoshlar kitobxonligini yoshlarga oid davlat siyosati darajasiga olib chiqdilar. Eng kitobxon oila, kitobxon yoshlar. Farzandimga kitob sovg'a qilaman. Eng yaxshi sovg'a kitob kabi ko'rik tanlovlar, ma'naviy ma'rifiy tadbirlardan ko'zlangan maqsad ham yoshlar kitobxonligini rivojlantirish, ular ongida ma'naviy immunitetni shakllantirish, oilalarda barqaror milliy ma'naviy hayot tarzini mustahkamlashdan iboratdir. Mamlakatimiz bo'ylab amalga oshirilayotgan bu kabi tadbirlarning yoshlar hayotida tutgan o'rni qanday? Joylardagi axborot kutubxona markazlarida kitobxonlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar qoniqarlimi? Bugungi yoshlar asosan qanday kitoblarni o'qishmoqda? Shu kabi savollarga javob topish maqsadida Amunius UZ veb-saytining Sog'lom muhit, sog'lom hayot nomli grant loyihasi ish rejasiga ko'ra, Amudaryo tuman axborot kutubxona markazida bo'lib, markaz faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi aholisiga axborot kutubxona xizmatini ko'rsatishni yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida 2019-yil Amudaryo tumanida ham axborot kutubxona markazi faoliyati yo'lga qo'yildi. Tuman madaniyat bo'limi binosida joylashgan kutubxonaning o'z binosi yo'q edi. Amudaryo tumani hokimining 2022-yil 16-dekabr kungi qarori asosida Mang'it shahrining Oybek nomli mahallasi hududida yangi zamonaviy bino barpo etilib, axborot kutubxona markazi mazkur hududga ko'chirildi. Yangi bino avvalo keng va yorug'ligi, guzar yo'lga yaqin hududda joylashganligi, mavjud shart-sharoitlar bilan barcha yosh toifadagi kitobxonlar uchun qulaylik yaratdi va axborot kutubxona markazi a'zolari safi oshishini ta'minladi. Markazga 2023-yilda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi tomonidan 425 nusxada turkiy xalqlar va jahon adabiyotining durdona asarlari jam bo'lgan kitoblar sovg'a sifatida taqdim etildi. Shunisi e'tiborliki, markaz xodimlari har hafta davomida ijtimoiy tarmoqlar orqali Amudaryo tumanida yashovchi imkoniyati cheklanganlar uchun audio kitoblar ham taqdim etib bormoqda. Shuningdek, milliy o'qish haftaligi, yo'l-yo'lakay kitob o'qiymiz, Mehr kutubxonasi loyihalari doirasida ijtimoiy tarmoqlarda lavhalar berib borilmoqda. 2024-yilning yanvar oyidan shu kunga qadar Amudaryo tumani xorijiy adabiyotlar kutubxonasi nomli 138 sahifa, Mehr kutubxonasi loyihasi doirasida 20 ta, imkoniyati cheklangan foydalanuvchilar uchun 20 ta audio kitoblar ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirildi. Axborot kutubxona markazi xodimlari tomonidan aholiga ko'rsatilayotgan axborot kommunikatsiya va raqamlashtirish xizmati sifati ham yaxshilanayotgani va bu xizmat turidan foydalanuvchilar safining oshib borayotgani ham quvonarli. Xususan axborot kutubxona markazining o'z Telegram kanali ochilgandan beri kanalga PDF formatida 2540 ta, mobil ilova shaklida 4 ta, audio formatda 1141 ta ma'lumotlar joylashtirildi. Kitobxonlik targ'ibotiga bag'ishlangan 420 ta videorolik, 3761 ta suratlar, onlayn mutolaa uchun 3401 ta havola, 35 ta onlayn gazeta, 20 ta maqola va ma'lumotlar, 30 ta muhim sanalarga oid ma'lumotlar joylashtirildi. Ayni paytda axborot kutubxonaning Telegram kanallar a'zolari safi bir necha ming nafardan ziyod. Yoshlar o'rtasidagi kitobxonlik muhitini yaxshilash, ularni adabiyot olamiga keng jalb etish maqsadida turli sanalar munosabati bilan o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarga eng chekka qishloqlardagi yoshlar ham qamrab olinmoqda. Bunda ko'chma kutubxona, kitoblar karvoni, kitob sayli tadbirlari, kitobsevar millat shiorasida o'tkazilayotgan kitobxonlik targ'ibotiga bag'ishlangan davra suhbatlari, taniqli shoir va yozuvchilar bilan uchrashuvlar, qizg'in bahs-munozaralarga yorqin taassurotlarga boy tarzda o'tkazilayotgani axborot kutubxona markazi a'zolarining safi yanada oshishini ta'minlamoqda. Biz bugun Amudaryo tuman axborot kutubxonasi markaziga zakovat musobaqalarini o'tkazish uchun tashrif buyurdik. Biz bundan bag'oyatda xursandmiz, chunki bizga bu yerdagi kitoblarni ko'pligini, rus adabiyotidagi kitoblar turlarini taqdim qilishdi. Biz bu yerda zakovat turnirini o'tkazdik. Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludini o'tkazganligimiz haqida suhbatlashdik. Ularning yulduzli tunlar,
kabi romanlarni birgalikda o'qidik va savollar bilan baham ko'rishdik. Bu yerda o'zbek adabiyotidan tashqari rus va qoraqalpoq adabiyotidagi kitoblar ham ko'p ekan. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Bu yerda turli qiziqarli savollarga javoblar berib, kitoblarni tomosha qildik. Bu yerga kitob olish uchun yana kelamiz. Kitoblar juda ko'p ekan. Biz bu yerdagi kitoblardan albatta olib o'qishga harakat qilamiz va kutubxonaga a'zo bo'lib ketish niyatida kelgan edik. Tumandagi 3-chi sonli 76, 47, 84, 55, 40 va 82 sonli maktablarning kitobxon yoshlari, shuningdek iste'dodli bolajon nomli maktabgacha ta'lim tashkilotining 5-6 yoshli bolajonlari axborot kutubxona markazining eng faol va doimiy a'zolaridirlar. Ular singari kitobxon yoshlar safi yanada kengayishini, Amudaryo tuman axborot kutubxona markazi xodimlarining esa ziyo va ma'rifat tarqatishdan aslo charchamasliklarini tilab qolamiz. Bizning kutubxonamizda badiiy adabiyotlar, rus adabiyotlar, chet el adabiyotlari hamda ijtimoiy, siyosiy, darslik va albatta qoraqalpoq tilidagi adabiyotlarimiz ham bor. Bunday kitoblarni bizning kutubxonamizdan bemalol topishingiz mumkin. Kutubxonamizda umumiy 64549 ta kitob bor. Bizning kutubxonamizning foydalanuvchilari hozirgi kunga qadar 17505 ning tashkil qilmoqda. Bizning kutubxonamizga kelib bemalol a'zo bo'lishingiz hamda bepul tarzda kitoblarni o'zingizning shaxsingizni tasdiqlovchi pasport yoki guvohnoma kopiyalaringizni olib kelsangiz, a'zo bo'lib 10 kun muddat ichida qaytarish sharti bilan kutubxonamizdan kitob olib ketishingiz mumkin. Shu kungacha bizning kutubxonamizda eng faxriy kitobxonlarimizdan biri bu Rajabov Baxtiyor aka hisoblanadi. U 1952-yilda 19-oktyabrda tug'ilgan. Hozirgi kunda nafaqada. Uning olgan kitoblari hozirgi kunda son-sanoqsiz hisoblanib, kutubxonamizda har bir kitobni bemalol qayeridan savol bersangiz ham javob berish darajasigacha kelgan. Va shunaqa faxriylarimizdan yana biri Rajabov Egambergan aka. U 1950-yilda tug'ilgan hamda aprel oyining 3-chi sanasida tug'ilgan, hozirgi kunda nafaqada hisoblanadi. Sizlarni ham kutubxonamizga taklif qilamiz va albatta tashrifingizdan xursand bo'lamiz. Hammangizni kutib qolamiz. Mamlakatimizda aholini sport bilan shug'ullanishga faol jalb qilish, yoshlarning jismoniy tarbiya va sportga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish borasida amaliy ishlar qilinmoqda. Zero aholi, ayniqsa yoshlarning sog'lom turmush kechirishida sport va jismoniy tarbiyaning ahamiyati beqiyosdir. Sportni yanada rivojlantirish, kelajak egalarining har xil sport turlariga qiziqishlarini oshirish borasida olib borilayotgan tizimli ishlar natijasida yurtimizni dunyoga tanitayotgan yetuk sportchilar yetishib chiqmoqda. Amudaryo tumanida sportni rivojlantirish, bolalar va o'smirlarni sportga qiziqtirish, jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga jalb qilish, respublika bosqichiga olib chiqish maqsadida sportning boks turi bo'yicha hokim sovrini uchun musobaqalar o'tkazildi. Joriy yilning 15-19 fevral kunlari tuman sport maktabining 1 filialida bo'lib o'tgan musobaqalarda 2011-2012 yillarda tug'ilgan bolalar va o'smirlar ishtirok etdilar. Musobaqalarda respublikamizning turli hududlaridan kelgan bokschi yoshlar qatnashdilar. Xususan Jizzax viloyati Paxtakor tumani, Xorazm viloyati Xiva shahri, Gurlan tumani, Qoraqalpog'iston Respublikasining Qo'ng'irot, Xo'jayli, Taxiatosh tumanlari hamda Amudaryo tumanlari bolalar va o'smirlar jamoalari ishtirok etdilar. Musobaqalarda 13 ta vazn toifasi bo'yicha har vazn toifasidan 1 nafardan sportchi, 1 nafar murabbiy va 1 nafar hakam qatnashdi. 4 kun mobaynida bo'lib o'tgan bellashuvlar murosasiz va bahslarga boy tarzda o'tdi. Sportchilar bor kuch va imkoniyatlarini ishga soldilar. G'oliblikni qo'lga kiritish uchun astoydil harakat qildilar. Aytish joizki, hokim sovrini uchun musobaqalar boks sport turini maktab o'quvchilari va aholi o'rtasida ommaviylashtirish, joylarda turli yosh guruhidagi aholi o'rtasida boks bo'yicha tayyorgarlik darajasini aniqlash, tuman terma jamoalarini shakllantirish maqsadida mazkur sport turi bo'yicha eng kuchlilarni aniqlash, murabbiy va hakamlarning malakasini, mas'uliyatini oshirish kabi ustuvor maqsadlarga yo'naltirilgan.
Shu o'rinda qayd etish joizki, mamlakatimizda yoshlarning boksga bo'lgan ommaviy qiziqishini inobatga olib, iqtidorli sportchilarni aniqlash, tanlash va saralash tizimini yanada takomillashtirish, soha mutaxassislarini tayyorlash va ularning moddiy rag'batlantirilishini yaxshilash, shuningdek o'zbek boksining dunyodagi yetakchiligini saqlab qolish va davom ettirish maqsadida imzolangan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining boksni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori sohani yanada takomillashtirishida muhim dasturul amal bo'lib xizmat qilmoqda. Mazkur qaror boksni aholi o'rtasida eng ommaviy sport turlaridan biriga aylantirish, iqtidorli sportchilarni aniqlash, tanlash va saralash hamda ularni professional sportchilar sifatida tayyorlashning yangi tizimini yo'lga qo'yish, boks infratuzilmasini yanada rivojlantirish hamda xalqaro talablarga moslashtirish, boks maktablarini shu jumladan davlat xususiy sheriklik shartlari asosida ko'paytirish maqsadida qabul qilingan. Qaror bilan boks bo'yicha professional trenerlar va hakamlarni tayyorlash tizimini rivojlantirish, o'quv uslubiy qo'llanmalar ishlab chiqish, ilmiy metodologik bazani yanada kuchaytirish kabi boksni rivojlantirishning asosiy yo'nalishlari belgilab berilgan. Soha mas'ullari tomonidan ushbu vazifalar ijrosi yuzasidan samarali ishlar olib borilmoqda. 19 fevral kuni boks bo'yicha hokim sovrini musobaqalarining final bosqichi yakunlandi hamda g'oliblarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Murosasiz kechgan bahslarda eng kuchli sportchilar g'oliblar safidan joy oldilar. Taqdirlash marosimida tuman hokimi o'rinbosari Nodir Kamolov, tuman sport maktabi direktori Charsham Tajimuratov, O'zbekiston Respublikasi boks federatsiyasi Qoraqalpog'iston bo'limi bosh murabbiyi Rashid Saitov, tuman mudofa bo'limi boshlig'i Sherzod Murodovlar so'zga chiqib, musobaqada ishtirok etgan barcha sportchilarga kelgusi sport musobaqalarida omadlar va muvaffaqiyatlar tiladi. Ularning ota-onalari va murabbiylariga minnatdorchilik bildirdilar. Shundan so'ng bellashuvlardagi bahslarda 13 ta vazn toifasida g'oliblar va sovrindorlar tuman hokimligi va tashkilotchilar tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Final bosqichi yakuniy natijalarga ko'ra 7 ta vazn toifasi bo'yicha bahslarda amudaryolik bokschilar umumjamoa hisobida faxrli birinchi o'rinni egalladilar. 2 ta vazn toifasida Nukus shahri sportchilari, 2 ta vazn toifasida Gurlan tumani sportchilari, 1 vazn toifasida Xiva shahri, 1 vazn toifasida Qo'ng'irot tumani sportchilari g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Assalomu alaykum, men Xivadan keldim. Men 43 kg'dan birinchi o'rinni oldim. Shu yerdan birinchi o'rinni olishni istayman. Men manga tayyorlab birinchi o'rinni oldim. Yana olaman kelib. Isadullayev, Temur, İlham Akeye rahmet, benim mürabbiylerim. Bana birinci oranı aldım. Zizek Loyat Baxtakur Tümanı'ndan geldim. Biz Qoraqalpog'iston Respublikası Amudaryo Tümanı'na hokim kubik sovriniga geldik. Men shuncha bosqichlardan o'tib final bosqichiga yo'l oldim. Kelajakda men final bosqichda yengib o'tmoqchiman. Tashkilotchilar tomonidan 1-, 2-, 3-chi o'rinlarni egallagan g'oliblarga oltin, kumush va bronza medallari, diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Ta'kidlash joizki, sportni rivojlantirish yo'lida amalga oshirilayotgan bu kabi amaliy ishlar yoshlarni milliy g'oya va vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, bolalar va o'smirlar qalbiga va ongiga vatan himoyasi sharafli, muqaddas burch ekanligini chuqur singdirish va yoshlarni vatanparvarlikka undashda muhim vosita bo'lib xizmat qiladi. Amudaryo tumanida 15-19 fevral kunlari Amudaryo tumani hokimi sovrini uchun boks bo'yicha 2011-2012 yilda tug'ilgan o'quvchilar o'rtasida tuman sport maktabining birinchiligi o'tmoqda. Mana bu musobaqamizga Jizzax viloyatidan Paxtakor tumanidan, Xorazm viloyati Xiva shahri, Gurlan tumanidan hamda Qoraqalpog'istonning bir qancha tumanlaridan Qo'ng'irot, Xo'jayli, Nukus shahri, Taxiatosh va shunga o'xshagan tumanlardan 120 dan ortiq sportchilar kelib turib, o'zaro kuch sinash 13 vazn toifasi bo'yicha o'zaro kuch sinashmoqdalar. Bu musobaqamizga o'quvchilar shunday yaxshi tayyorgarlik bilan kelgan, hammasi shu g'olib bo'lish uchun intilib, o'zlaridagi jasoratlarini, o'zlaridagi bor irodasini ko'rsatib, musobaqada g'olib va sovrindor bo'lish uchun harakat qilib, yaxshi natijalarni qo'lga kiritgan sportchilar
Mana endi şu O'zbekiston birinchiliklariga, Qoraqalpog'iston Respublikasi birinchiliklariga qatnashish huquqiga ega bo'ladi. Musobaqamizga mana Amudaryo tumani hokimining shaxsan o'zi tashabbuslik ko'rsatib, homiylik yordami qilib, homiylar tomonidan g'olib va sovrindorlarni taqdirlash uchun mablag'lar ajratib, sovg'alar ajratildi. Tuman hokimiyatligiga, hokimligiga hamda mana shu tashkilotchilarga chin qalbdan rahmat aytamiz. Mana shu yoshlarimizning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishda, barkamol avlod qilib tarbiyalashda mana shunday musobaqalarning o'rni juda katta. O'quvchilarimiz sport bilan shug'ullansa, hech qanday boshqa oqimlarga, boshqa guruhlarga qo'shilib, yomon illatlardan xoli bo'lib, yaxshi tomonlarga mana shu yaxshi xislatlarni ko'rsatib, yaxshi tomonlarga yuradi. O'qishlarida ham o'zlarining yaxshi tomonlama ko'rsatadi. Mana tumanimizdan bir qancha sportchilar yetishib chiqqan, yaqinda bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida kattalar o'rtasida sport maktabimizning treneri Sardar Shamuratov faxrli 3-chi o'rinni egalladi. Hamda O'zbekiston terma jamoasi tarkibiga qabul qilindi. Mana shunday sportchilarimiz boshqa sport turlaridan ham xudo xolasa mana olimpiadada dzyudo sport turi bo'yicha Sharofatdin Baltaboyev ishtirok etadi. Va mana shunday shularning izlashlari yetishib chiqishga chin ko'ngildan tilakdoshman. Hammasiga sog'lik, salomatlik tilayman. Sog' bo'lsin. O'qishlarda yaxshi o'qishlarda o'qib, O'zbekiston chempionlari bo'lsin.